Hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holatda men videoni boshladim. Videoni ko'rarkan hech qanaqa bir reklama yo'q, kanalim yangi, qo'rqmasdan ko'rishlaringiz mumkin. Bitta reklama bo'lishi mumkin, u ham bo'lsa videoni ostida bir dona like qoldiring degan. Anvar G'anayev bilan Anvar Sanayev aka-uka. Lekin bular aka-uka emas. Bir iltimos qilgandi, darasimni yopib qo'ying deb. Bir xolisona xizmat qildi-da. Bu yerda videomiz boshlandi. Ichki ko'rinishi, ya'ni 3 rang. O'ziga yarasha chiroyli, o'ziga yarasha hashamatli. Büyük cami yani Sultan Ahmet yana bir nomi bilan nomlanadi. Mavi camidir. Mavi caminin 3 renk var. Yani mavi, yeşil ve oq renk. Qizi chiroyli ekan. Bu arada caminin içi turistlerge to'la. Rasmga ve videoga olishga hozir ruxsat berilgan vaqt, rosa vaqti. Shuning uchun shoshilib videoni qildik. Birozdan keyin namoz vaqti boshlanadi. Hammaga tavsiya qilardim kelishdi to'g'risi. Thank you.
Yeah.